Assalomu alaykum yana bir bor hammaga. Qadrli obunachilar, yurtdoshlar. Kanalimizda yangi mehmonlar. Eshik va derazalar haqida ma'lumot berib o'taman. Kimga qanday eshiklar kerak bo'lsa ko'rib o'tadi va murojaat qilasiz. Unda boshlaymiz. Kanalga yangi bo'lsangiz obuna qo'ying va like bosishni yana unutmang. Xo'p, 120 ga 140 romimiz yog'ochdan ishlangan. Bu 350 ming dedi-ku. 350 ming kelishtirilishi ham bor. Anaqa aloqada kurtkalar ham ishlab beriladi. Eshiklar haqida ham aytamiz. Eshiklarni aytib o'ramizmi? 190 ga 90. Qancha deymiz? 450. 450. 2 metrlik 2 ga 90 450 ming yo'q bu. Kelishtiramizmi? Kelishamiz. Kam bu. Zamoklar ham asl o'rnatilgan o'zida. Ko'rib gaplashaverasizlar. Xohlagan rasmda yasab beriladi. Mana bu temir darvozalari ham bor, eshiklari. Aka, bu qancha mana buni o'zi? O, brat. Lakning o'zini qanchaga? Yog'ochmi? Ha. Yog'ochga 400 ming. 400 ming ham beriladi degan bular. Xo'p, manzil Dinovda. Qumqirg'on yangi yer bozorida va Qoraturba bozorida gaplashaverasiz. Telefon nomerini aytamiz. Aka, telefon nomerini ayting. 33 dan 024 024 93 93 93 93 telefon qilib bog'lanamiz. Qanday aka, dastavka qanday bo'ladi? Yetkazib berish bormi? Bor. Gaplashib kelishtirasizmi? Telefonda gaplashamiz.